أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك اسلامي روزي كانالا دنيا مكمل نگاه خب سوال بالعجيب زنا حقا بسولاب دل ایرم بار ایار بلن زنا خلصه خب بو حاضر که بزه تشکیسالی گنشلردن بیدتسه شو زنا یعنی نکاحسز erkak bilan nikohsiz ayolni bir-biri bilan bo'lgan munosabati oddiylashib ketib qolyapti. Kerak bo'lsa namozxonlarning ichida, jumaga keladiganlarning ichida ham zino qiladigan erkaklar bor. Qayerdan bilasiz? Shabadan bilaman. Ha, to'rt kishi guvoh bo'lmagungacha men uni men hozir birortasini yoqasini ushlasan zinokorsan demadim. Yoqasini ushlasan zinokorsan deyish uchun to'g'ri rasul aytganlar to'rtta guvoh kerak. Lekin shabadalar qanaqadir bildiradi. Uchun azlar manzana zuniya bihi erkakni larza keltiradigan hadis mashin. Shunaqalar bo'lsa, 6 quloqimiz bilan eshitib oling, biz ham 10 quloqimiz bilan eshitib oling. Tongki shu ishni qilib qo'ymaydi. Kim zino qilsa, uni kiminidir zino qilinadi deganlar. Kiminidir oilasidagi. Ko'zni ochib qo'yinglar. Endi buni tavbasi juda qattiq bo'lish kerak. Bu qilgan ishiga umrbod yig'lash kerak va bu ishni umuman yaqiniga bormaslik kerak.